Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda Namangan hokimi koronavirusga qarshi emlashning ikkinchi dozasini qabul qildi. Tolibon harakati Afg'oniston harbiy vertolyotini urib tushirdi. Xitoydagi qadimiy shaharni qum bo'roni qopladi. 1-avgustdan qonunchilikda muhim o'zgarishlar. Batafsil videoda. Tojikiston o'z chegarasini qo'riqlashda Rossiya yordamiga muhtoj emasligini ma'lum qildi. Shoir va bastakor Bobur Umarov pnevmoniyadan vafot etdi. Namangan hokimi koronavirusga qarshi emlashning ikkinchi dozasini qabul qildi. Avvalroq Namangan viloyati hokimi Shavkat Abdurazzoqovning koronavirusga qarshi emlangani haqida xabar qilingan edi. Viloyat hokimligi axborot xizmati Shavkat Abdurazzoqov koronavirusga qarshi emlashning ikkinchi dozasini qabul qilganligini ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, viloyat rahbari Rossiyada ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasining ikkinchi dozasini qabul qildi. Koronavirusga qarshi revaksinatsiyalangan Shavkat Abdurazzoqovning holati a'lo ekani ta'kidlangan. Vaksinatsiyalash markaziga kelgan fuqarolar bilan muloqot qilgan viloyat hokimi Namangan ahlini doimo tibbiyot niqobini taqib yurishga, ijtimoiy masofani saqlashga, vaksina qabul qilishga chaqirib o'tgan. Tojikiston o'z chegarasini qo'riqlashda Rossiya yordamiga muhtoj emasligini ma'lum qildi. Tojikistonning Afg'oniston bilan chegarasini qo'riqlash uchun Rossiya harbiylarini jalb qilishga zarurat yo'q. Tojikiston tashqi ishlar vaziri Sirojiddin Muhriddin chegara himoyasi bo'yicha shunday fikr bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, hozircha hududda chegara bo'yicha maslahatchilar guruhi ishlamoqda. Rossiyalik chegarachilarni tojik-afg'on chegarasiga qaytarish masalasi ko'rib chiqilmayapti. Tojikistonda bir guruh chegara maslahatchilari bor va ular odatdagidek ishlamoqda, deb ta'kidlagan Muhriddin. U harbiy texnik sohadagi hamkorlik Rossiya va Tojikiston o'rtasidagi strategik o'zaro munosabatlarning asosiy yo'nalishlaridan biriga aylanganini ta'kidlagan. Biz ikki tomonlama shaklda ham kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti orqali ham hamkorlik qilamiz. 2013-yildan beri bizga Afg'oniston bilan chegarani mustahkamlashda yordam berilmoqda, deya qo'shimcha qildi tashqi ishlar vaziri rahbari. 1-avgustdan qonunchilikda muhim o'zgarishlar kutilmoqda. O'zbekistonda ayni bir hujjat bilan yoki bir vaqtning o'zida yerni olib qo'yish, zaxiraga olish, boshqa shaxsga ajratish taqiqlanadi. Qonunchilikka ko'ra 2021-yil 1-avgustdan yer uchastkalari xususiy sektorga mulk va ijara huquqi asosida davlat organlari, muassasalari, korxonalari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlariga doimiy foydalanish huquqi asosida ajratiladi. Meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik, doimiy egalik, vaqtincha foydalanish huquqi bilan yer ajratish tartibi bekor qilinadi. Bunda ilgari ajratilgan yer uchastkalariga bo'lgan bunday huquqlar ularning egalarida amaldagi tartibda saqlanib qoladi. Ijaraga olingan yer uchastkasida qurilgan ko'chmas mulk obyektiga mulk huquqi boshqa shaxsga o'tgan taqdirda yer uchastkasiga bo'lgan ijara huquqi ham yangi mulkdorga o'tadi. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar ochiq elektron tanlov yakunlariga ko'ra faqat ijara huquqi asosida ajratiladi. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar mulk huquqi va ijara huquqi asosida elektron onlayn auksion orqali realizatsiya qilinadi. Davlat tashkilotlariga yer uchastkalari davlat va jamoat ehtiyojlari uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlarining qarori bilan doimiy foydalanish huquqi bilan ajratiladi. Barcha hollarda yer uchastkalari faqat bo'sh turgan va zaxiraga olingan yerlardan ajratiladi. Ayni bir hujjat bilan yoki bir vaqtning o'zida yer uchastkasini olib qo'yish, zaxiraga olish, boshqa shaxsga ajratish, yer berish tartibini buzish hisoblanadi va qonunga muvofiq javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladi. Davlat xususiy sheriklik loyihalari va ijtimoiy foydali maqsadlarga erishishga qaratilgan loyihalarni amalga oshirishda yer uchastkalari davlat tashkilotiga doimiy foydalanish huquqi bilan ajratiladi. Ko'p kvartirali uylar joylashgan va unga tutash yer uchastkasi. Agar ko'p kvartirali uydagi joylarning mulkdorlariga boshqa huquq bilan tegishli bo'lmasa, ularga umumiy foydalanish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari tomonidan doimiy foydalanish huquqi asosida ajratiladi.
Tolibon harakati Afg'oniston harbiy vertolyotini urib tushirganligini ma'lum qildi. Tolibon harakati Afg'onistonning Helmand viloyatida afg'on harbiy vertolyotini urib tushirganligini da'vo qilmoqda. Bu haqda bugun.uzning Afg'onistondagi muxbiri xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, Tolibon harakati Afg'oniston armiyasining vertolyotini Helmand viloyatining Nat Ali tumanida qulagan deb da'vo qilgan va vertolyotga qilingan hujum uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olgan. Aytilishicha, xavfsizlik xizmati xodimlari avariyani texnik nosozliklar sababli favqulodda holat yuzasidan bo'lganligini aytib, buni rad etgan. Tolibon harakatiga ko'ra, vertolyot urushda qolib ketgan askarni qutqarishga uringanda hujumga uchragan va uning yo'lovchilari o'ldirilgan. Afg'oniston Mudofaa vazirligi holat yuzasidan hozircha izoh bermagan. Harbiy bazaning ta'kidlashicha, vertolyot ekipajiga hech qanday shikast yetkazilmagan. Shuningdek, viloyatning bir qator xavfsizlik xodimlari Helmandning Nat Ali tumanida harbiy operatsiya boshlanganligini va Tolibon katta yo'qotishlarga duch kelganligini aytib o'tgan. Shuningdek, manbalarning ta'kidlashicha, tumanda afg'on xavfsizlik kuchlari va Tolibon o'rtasidagi to'qnashuvda tinch aholi ham halok bo'lgan. Xitoydagi Gobi sahrosi yaqinida joylashgan Dunhuan shahri 100 metrli qum to'lqini bilan qoplandi. Bu haqda Xitoyning Jimu News nashri xabar qilgan. Men quyoshni boshqa ko'ra olmadim. Dastlab atrofimdagi qum bo'ronidan sariq chang bor edi. Keyin u qizarib, so'ngra qora rangga aylandi, deb ta'kidlagan mahalliy aholidan biri. Ma'lumot o'rnida Dunhuan Gansu provinsiyasidagi kichik shahar. Qadimgi davrda Dunhuan Buyuk Ipak yo'li bo'ylab mamlakatga kelgan savdogarlar uchun Xitoyga kirish eshigi bo'lib xizmat qilgan. Shahar yaqinida 4-asrda barpo qilingan Magao ibodatxona majmuasi joylashgan. Qum bo'ronlari Gansuda tabiiy hodisa hisoblanadi. Ko'pincha chang va qum atrofni bahor faslida o'rab oladi. Shoir va bastakor Bobur Umarov pnevmoniyadan vafot etdi. Shoir hamda bastakor Bobur Umarov hayotdan ko'z yumdi. Bu haqda xonanda Sanjay ma'lumot bergan. Ma'lum qilinishicha, Bobur Umarov pnevmoniyadan vafot etgan. Oilasi 2 nafar o'g'li bo'lgan. Shoir haqida xonanda Sanjay o'zbek shou biznesida deyarli barcha san'atkorlarga eng ommalashgan hit taronalarni Bobur Umarov yozib bergan, deb ta'kidladi Sanjay. Ma'lumot o'rnida Bobur Umarov 1979-yilning 30-iyun kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Bobur Umarov o'zbek shou biznesi vakillaridan Shohrux reperning Xato, Yoroney va yana ko'plab qo'shiqlarini, Mango guruhining Pista, Layli, Shahlo Ahmedovaning Kerakmas kabi ommalashgan qo'shiqlarning muallifi hisoblanadi.